Kimdir men ingliz tilini endi o'rganishni boshlaganimda shu 5 ta maslahatni berganida yillab vaqtlarimni ekonom qilgan bo'lardim. Ayniqsa oxirgisi. Birinchisi, grammatikani o'rganib yodlab chiqding degani bu tilni o'rganib olding degani emas. Grammatika qanchalik muhim bo'lsa, so'z boyligini kuchaytirish undan ham muhimroq. Ikkinchisi, haftasiga 3 marta o'quv markaziga borib, men ingliz tilini 1 yilda zo'r qilib o'rganib olaman deb o'ylash bu bo'lmagan gap. Agar ingliz tilini har kuni o'rganish tizimiga qo'ymasang, 4-5 yilda ham yaxshi o'rgana olmaysan, Ismoil. Uchinchisi, pauza qilma. Bir hafta dam olishga, oilaviy sayohatga yoki hatto kasal bo'lib darsga bora olmay qolsang ham, o'sha kuni o'zingni ingliz tili bilan 1-2 soat band qil, Ismoil. Sani ingliz tili darajang o'smagan har bir kun sani ingliz tili darajang tushgan kun bo'ladi. Daraja bitta joy turmaydi, eslab qol. Ingliz tilida har doim audio va videolarni eshitib yur. Kino emas, musiqa emas, ular iymoningga yomon ta'sir qiladi. Alhamdulillah, YouTube'da barcha darajalar uchun foydali video va podkastlar tiqilib yotibdi. Eslab qol, tilni eshitib o'rganiladi. 5-chi va eng muhimi, Ismoil, dopaminni qayoqdan olayotganingni boshqar. Ingliz tili o'rganayotganda bir chekkada Reels, Shorts, TikToklarni ko'rib o'tirgan bo'lsang, bilib qo'y. Ingliz tili sen uchun borgan sari zerikarli, qiyin va samarasiz mashg'ulotga aylanib boradi. Agar ingliz tili o'rganishdan kayf qilish xohlasang, boshqa befoyda narsalardan kayf qilishni to'xtatish shart, boshqa yo'li yo'q. Agar ingliz tilini sifatli va to'g'ri o'rganmoqchi bo'lsang, musulmon sifatida rivojlanmoqchi bo'lsang, Ismoil, tezroq Ustozation kanalini ochib, o'zing